Bu sizning oylik maoshingiz. Uni bu yerda sanamang. Azizim, men bugun ishchilarimning biriga qo'shimcha 700 dollar berdim. Yo'q. Rahbar adashib menga 700 dollar berib yuboribdi. Menga bering. O'zim kelganlarida berib qo'yaman. O'sha ahmoq rostdan ham pulni qaytardimi? Sen rostdan ham qaytaradi deb o'ylaysanmi? Men sizni oyligingizga qo'shimcha 700 dollar bergan edim. Lekin siz uni haligacha qaytarmadingiz. Xo'jayin, men kecha uyingizga borib xotiningizga bergan edim. Agar menga yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz, umringizni qamoqda chiritaman. Xo'jayin, men rost gapiryapman. Ishonmasangiz, uyingizdagi kuzatuv kamerani tekshiring. Shunda kim haqligini bilib olasiz. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nega menga u yolg'on aytdi? Nega u menga to'g'ridan to'g'ri ko'zlarimga qarab yolg'on gapirdi? Men kuzatuv kamerasini ko'rdim. U senga pulni o'z qo'llari bilan bergan. Sen esa menga qarab yolg'on gapirding. U bu videoni sun'iy intellekt yordamida soxtalashtirgan. Nega menga ishonmaysiz? Haqiqat nimada o'zi? Kimga ishonay? Ammo u mening rafiqam. Balkim u ahmoq ananas meni aldashga urinayotgandir. Ofitser, meni diqqat bilan eshiting. U ahmoq ananas 700 dollar pulimni o'g'irladi. Uni hoziroq hibsga olishingizni xohlayman. Xo'p bo'ladi, janob. Biz shu ananasning uyiga ketyapmiz. U nima bo'layotganini ham sezmay qoladi. Ha. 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 Ha.